5-ga 1, ya'ni o'z-o'zini qondirish bo'yicha savollaringizga bugun javob berib o'tamiz. Qani bo'lmasa ketdik. Sizda jinsiy aloqada erta boshlanish bo'lyapti. Jinsiy aloqadan siz va ayolingiz qoniqmayapsiz. Endi buni yechimi bor. Bunda sizlarga Soft Men Spray prolongatorini tavsiya qilaman. Buni jinsiy aloqadan oldin o'g'li boshiga sepiladi. 10-15 daqiqa kutib, buni yuvib tashab, jinsiy aloqada orgazmni cho'qishiga yetkazishni boshlasangiz bo'ladi. Soft Men Spray prolongatori jinsiy aloqada erta boshlanish kasalligini davolashda va jinsiy aloqa vaqtini 15 daqiqadan 40 daqiqagacha uzaytirib berishda yordam beradi. Seksual hayotingizni rang-barang qilishda, ayolingizni lazzat nimaligini his qilishda yordam beradi. Endi jinsiy hayotingiz o'zgacha bo'ladi. Soft Men Spray prolongatorni O'zbekistonning istalgan dorixonalaridan so'rashingiz mumkin. Assalomu alaykum, sizlar bilan Kamina, doktor Sabirov. Sizning vrachingiz androlog, seksopatolog, endokrinolog. Qara bo'lmasa boshladik. Birinchi savolimiz. 5-ga 1, ya'ni o'z-o'zini qondirish testosteronni tushirib yuboradimi? Yo'q, aslo bunga ta'sir qilmaydi. Testosteronni tushirib yubormaydi 5-ga 1. 5-ga 1 kilsa, bo'y o'sishiga ta'sir qiladimi? Yo'q, 5-ga 1ni bo'y o'sishiga ta'sir qilmaydi. Bo'yni o'stirib yubormaydi yoki bo'yni o'stirmay ham qoldirmaydi. Bo'yga ta'sir yo'q 5-ga 1ni. 5-ga 1 kilsa, kaftga tuklar chiqadimi? Ha. Kaftingizni qarab ko'ring. Desam, aldagan bo'laman. Albatta bu hazil, xalq orasida shunaqa gap bor, ya'ni 5-ga 1 qilsang, kaftingga tutlar chiqib ketadi degan. Agar hozirgi gapimdan keyin kaftingizga qaradigan bo'lsangiz, uzr, kaftga chiqmaydi. Xafa bo'lmang, qo'rqmang. Kaftingizga tutlar chiqmaydi. Haftada necha marta 5-ga 1 qilish kerak? Bilasiz, dinimizda bu narsa mumkin emas. Iloji bo'lsa bu narsani qilmang. 5-ga 1 qilsa, jinsiy olat o'sadimi? Ya'ni kattayadimi deydi. Shunaqa savollarim juda ko'p. Bitta bemorim yozib turibdi. Doktor, men kuniga 3 marta nima qilyapman? Masturbatsiya qilyapman, 5-ga 1 qilyapman. Ha, nima esa bu jinsiy olatni o'stirar ekan. Bir joyda o'qib qoldim, ko'rib qoldim shuni. Shunaqa narsa ekan. Bunga nima deysiz deydi. Yo'q, o'stirmaydi. Jinsiy olatni o'stirmaydi 5-ga 1. Hech qanaqasiga. 5-ga 1 ning asoratlari bormi? Albatta bor. Juda ko'p 5-ga 1 nasoratlari. Birinchisi, tabiiy jinsiy aloqani xohlamaslik. Jinsiy aloqadan lazzatlanmaslik. Bunga bosim. Ya'ni qo'lingiz bilan jinsiy holatni bosimga o'rgatib qo'yasiz. Qinda qo'l bergan bosimni bera olmaydi. Shuning uchun aloqada lazzatlana olmaysiz. Bo'shanib bilmay qolish. Ya'ni jinsiy aloqa qilaverasiz soatlab, lekin bo'shana olmaysiz. Keyingisi tez bo'shanish. Albatta, bu ham bo'lishi mumkin. Har kimda har xil bo'ladi. Jinsiy zaiflik. Jinsiy holat yaxshi turmasligi mumkin. Keyingisi to'y kuni, birinchi kecha kuni jinsiy holatingiz turmay qolishi mumkin. Kimga bordim deganda yotib qolishi mumkin. Mana shu suratlarga olib kelishi mumkin. Aziz abonachilar, bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Agar savollaringiz bo'lsa, pastga kommentariyga yozib qoldiring. Albatta, javob berishga harakat qilamiz. Aytgancha, ko'rgimga kelmoqchi bo'lsangiz, men Xorazm viloyati Dildora Farm xususiy klinikasida ishlayman. Bemalol ko'rgimga kelishingiz mumkin.